assalomu alaykum qadrli muxlislar ushbu videoda yer sharining barcha burchaklarida hamma bilib sevadigan tarixi boy o'yin futbol praktikasidan eng aqlbovor qilmas faktlarning yig'indisini sizga havola etamiz birinchi fakt mashhur qo'shiqchi xulio iglesias yoshligida golkiper bo'lib madrid shahrining real klubida o'ynagan ammo uning sportchi karyerasi yigirma yoshligida avariyaga uchrab klinikada uch yilga yaqin yotib davolanganidan so'ng tugadi u shol bo'lib qolib uning faqat yuqori qismidagi a'zolari harakatlana olardi bo'lajak yulduz musiqa asboblarida o'ynashni o'rganib oldi va keyinchalik mashhurlikka erishdi ikkinchi fakt braziliyada futbol musobaqalarining biri davomida stadionning yashil gazoni ustiga shiddatli shamol parashyutchilarni uchirib olib kelib qo'ygan ulardan biri to'pni tutishga tayyor bo'lib turgan golkiperning ustiga tushgan natijada to'p darvoza to'riga kirib ketdi hakam esa jabr ko'rgan klubning murojaatini rad etib golni hisobga oldi va osmondan tushishni samo kuchlarining intersessiyasi deb tushuntirdi uchinchi fakt futbolistlarning formasi nomerovkasi sakson yildan ortiq mavjud bo'lib birinchi marta sonlarni chelsi va arsenal ekipirovkalariga bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yili kiritishga qaror qilingan edi matchlar statistikasiga ko'ra o'sha kuni london futbol klublari futbolistlarining orqalarida birdan o'n birgacha raqamlar ko'rinib turgan ushbu praktika faqat o'n yildan keyingina mutloq o'rnashib qoldi va hozirgi kunga kelib nomer bu o'yinchilarning o'z o'rnini belgilash hamda ko'pchilik mashhur futbol yulduzlarining ajralib turish belgisidir jamoalarda doimiy raqamlarni o'yinchilarga mahkamlab qo'yilgandan keyin ular bu raqamlar ostida umrining oxirigacha qolganlar buning turli sabablari bor bo'lib ko'pincha u klubning yutuqlari va tarixidan kiritilgan bebaho hissasi uchun berilgan shu bilan bir qatorda motamsaro sabablari ham bo'lib fojiali halok bo'lganlar hurmatini yodga olib ham qoldirilgan masalan milan futbol klubi olti va uch raqamlarini jamoa sardorlari baziri va maldini ortidan umrbod mahkamlab qo'yishgan bu bilan ular shu raqamlarni ishlatishni hamma uchun taqiqlab qo'yishgan to'rtinchi fakt boshqa mundirlashlar bilan ham vaziyat shunday lekin boshlayotgan futbolchi yoki unchalik e'tibor bermaydigan professional uchun ham maxsus ekipirovka do'konlari mavjud bu yerda ham forma ham futbol shit ham butsi bor ukrainadagi futbol shit ham sotiladigan bu yo'nalishdagi mashhur do'konlardan biri Dribbling Boost sport anjomlari do'konidir mundirlashni uydan turib onlayn holda buyurtma qilish imkoni bor beshinchi fakt hammaga ma'lum bo'lganidek angliya futbol fanatlari eng bashorat qilib bo'lmaydiganlar bo'lib ular o'z klublariga aql bovar qilmas darajada mehr qo'yadilar va ular uchun ko'p narsalarga tayyordirlar ammo statistikaga ko'ra davlatga yetkazilgan ziyon o'nlab million funt sterlingni tashkil etmoqda oltinchi fakt bir ming to'qqiz yuz oltmish to'qqizinchi yil noyabrida angliyada futbol tarixi yo'llarida eng tartibsiz bahslardan biri bo'lib o'tdi tottenhem yoshlar klubi va houli klublari yutuq uchun shunchalar darajada qo'pol kurashishdiki natijada hakam o'yinda ishtirok etganlarni hamda hakam yordamchisini jazolashga to'g'ri keldi yettinchi fakt eng uzoq davom etgan uchrashuvlardan biri uch sutkaga yaqin davom etgan bo'lib irlandiyaning ikki klubi oltmish olti soat mobaynida g'oliblikni aniqlay olishmagan ushbu hodisa bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yili uchinchi avgustda bo'lgan sakkizinchi fakt buyuk britaniyada ma'lumki tuman tez tez bo'ladigan hol biroq bunaqasi ham bo'lgan shotland klublari uchrashuvida ko'rish sharoiti shunchalar yomonlashib ketganki raqiblar mo'ljal ola olmay qolib to'pni yo'qotgan va bir birini ko'rmaganlar bir payt hakamga juda ko'p o'yinchilar yig'ilib qolgandek tuyulgan va u zaxiradagi o'yinchilar o'tirish joyiga borib qaragan hakam u yerda hech kimni topa olmagan va darhol o'yinni to'xtatgan ma'lum bo'lishicha maydonga bir vaqtning o'zida o'ttizdan ortiq o'yinchi tushib ketgan ekan to'qqizinchi fakt o'z vaqtida turnir jadvalining yuqori o'rinlarini egallagan kakova braziliya futbol klubi kutilmaganda ichki ishlar vazirligi farmoni bilan tarqatib yuborilgan aslida klubning askar qatnashchilari politsiyachilar bo'lgan bo'lib o'z jamoalari o'yinlariga stadionga politsiya kiyimida juda ko'p fanatlar kelganlar shaharlarda ommaviy tartibsizliklar yuz berar stadion tribunalarida esa biror ham qonunbuzarlik holati qayd etilmagan edi o'ninchi fakt polshaning bingos shaharchasida ko'p muxlislar e'tiborini o'ziga tortgan juda qiziqarli match o'tkazildi mahalliy bitta gazeta muxbirlari bir oila a'zolaridan tashkil topgan jamoaga qarshi turdilar ushbu aka ukalar mag'lub bo'lgan bo'lsalarda biroq muxlislar hurmat bilan unikal klubning murabbiy va menejerlariga qarsak chaldilar o'n birinchi fakt ajablanarli ammo amerikaning yuta shtatida bu o'yinni faqat shunday bir fakt bilan o'ynashar ekan arena ibodatxonadan bir yarim milliya uzoqlikda joylashishi shart boshqa mashhur sport o'yinlari uchun bu masofa yarim milliani tashkil etishi kerak ekan qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling